O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi xalq muhokamasiga qo'yildi. Mazkur konstitutsiyaviy qonun loyihasi hozirgi kunda bizning prezidentimiz tomonidan taklif qilinayotgan yangi O'zbekistonni qurishdagi muhim omillardan biri deb hisoblayman. Mana bugun Tuproq qalati muhokimligida ham faollar, mahalla faollari, raislari, xotin-qizlar, hokim yordamchilari ishtirokida, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati ishtirokida mazkur qonun loyihasi keng muhokama qilindi va bir qator ijobiy fikrlar bildirildi. Mazkur qonunga o'zgartirish kiritilishida bir qator ijobiy xislatni, ijobiy tomonlarni ko'rishimiz mumkin, jumladan 22-chi moddaga kiritilayotgan o'zgarishni o'zim tanishib juda xursand bo'ldim. Ya'ni bizni O'zbekiston Respublikasi fuqarolarimiz hozirgi kunda aksariyat chet ellarda o'z faoliyatini olib bormoqda. Mazkur bandga, 22-chi bandga kiritilgan o'zgarishga qaraganda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari o'z respublikasida, nafaqat o'z respublikasida, balki qo'shni respublika chet elda ham O'zbekiston Respublikasi tomonidan huquqlari barchasi himoyalangan deb belgilab qo'yilgan. Qolaversa, 99-chi moddaga kiritilayotgan o'zgartirishga ko'ra, xalq deputatlari mahalliy kengashlarini raisi sifatida kengash deputatlari orasidan tanlanib, vakolatlari belgilab, tuman hokimi alohida vakolatlari belgilab berilgan 99 va 100-chi moddalarda. Bu ham o'z navbatida shu O'zbekistonni rivojlanishga bo'layotgan yana bir qadam deb hisoblayman.